Bilasizlar, joylar juda ham ko'p sotilib ketganligi hisobidan narxlarda ozgina o'zgarishlar bor. Bunuk va Urganchdan boshlanadi. Sababi Urganch va Nukusga hozirgi kunda arzon narxlar bizlanib chiqyapti. Xohlasa bugun juda ham qiziq bo'ladi. Sabab hozir qimmatlab ketgan paytda ham o'sha sizlarga eng arzon bo'layotgan abonementlarni o'qib berishga harakat qilaman. Samarqandga keladigan bo'lsak, bemalol 16-iyundan toki 24-iyungacha 13.300 va 11.800 rubldan chiqyapti. 12.000 rublga 32-8 bagaj biletlarimizdan chiqyapti. 12-iyundan 20-iyungacha 10.700 rubl va 12-iyun 8.600 rublga. Assalomu alaykum do'stlar, hammaga yaxshi kayfiyat. Bilasizlar, hozirgi kunda avtobiletlar narxi juda ham tez holatda ko'tarilib ketdi. Bunga bir ikkita sabablar sanab o'taman va videoni oxirigacha ko'rsanglar, baholasa bugun juda ham qiziq bo'ladi. Sabab hozir qimmatlab ketgan paytda ham o'sha sizlarga eng arzon bo'layotgan avtobiletlarni o'qib berishga harakat qilaman. Albatta, kuzminkidan. Va lekin men sizlarga hozir bir ikkita o'sha o'zimni fikrim haqida ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman. Ya'ni nimaga avtobiletlar qimmatlandi? Sabab birinchi qayt bayram arafasiga. Bilasizlar, joylar juda ham ko'p sotilib ketganligi hisobidan narxlarda ozgina o'zgarishlar bor. Sizlarga tavsiya qilgan bo'lardim, aynan hayitgacha emas. 16 dan keyin bilet olaman. Siz misol bemalol 12000 rubl 32 8 bagaj biletlaridan chiqyapti. O'shani hisobidan hozirgi kunda bemalol agarda bilet xarid qilaman deb yurgan bo'lsangiz 30000 25000 rublga 16-chi hayit kunigacha emas, hayitdan keyinga xarid qilishni so'rab qo'ygan bo'lardik. Sababi arzonroq narxda bemalol biletlarni xarid qilsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum do'stlar. Har doim sizlar bilan Vodik Motor aviakompaniyasini ko'rsatganimizdan xursandmiz. Bugun sizlarni qimmatli vaqtlaringizni olmagan holatda albatta videoni boshida aytib o'tganimdek, O'zbekistonda bir qancha viloyatlarga O'zbekiston havo yo'llaridan va aviakompaniya yuklaridan Bunuk aeroportdan bo'ladigan o'qib berishga harakat qilaman. Albatta, nimaga aynan Bunuk aeroport degan bo'lsangiz, sabab bu yerda eng udobniy aeroport hozirgi kunda Bunuk bo'lib turibdi va arzon narxlar chiqyapti degan hisobdan sizlarga o'sha Teravi kompaniyasi rasmiy O'zbekiston havo yo'llarini reyslarni bir boshdan tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Albatta, sizlar videoni ko'rishdan oldin bittagina like va kommentariyada o'zingizning izohlaringizni qoldirib qo'yishni so'rab qo'ygan bo'lardim. Xo'p, aka-opa singillar, bugungi o'qiydigan reysimiz birinchi bo'lib Bunuk va Urganchdan boshlanadi. Sababi Urganch va Nukusga hozirgi kunda arzon narxlar bizlanib chiqyapti. Ya'ni bemalol xarid qilishingiz mumkin. 12-iyundan 20-iyungacha 10700 rubl va skidkada 13-iyun 8600 rublga bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. 23 kilo bagaj, 5 kilo ortilma bilan O'zbekiston havo yo'llaridan hozirgi kundagi bo'layotgan narxlarimizda. Va endi men sizlarga Bunuk va Nukusga bo'ladigan narxlarni tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Bunuk va Nukusga bemalol 12-iyundan 19-iyungacha 8600 rubl evasiga biletlarni xarid qilsangiz bo'ladi. 23ga 5 bagaj hozirgi kunda eng arzon holatda turgan O'zbekistonning eng arzon joyi chiqib turgan narxlardan bittasi albatta Bunuk va Nukus va Bunuk va Urganch bo'lib turibdi. Albatta, Bunukdan Buxoroga aviakompaniya UTR reyslari hozirgi kunda bo'lib turgan narxlari quyidagi holatda turibdi. Ya'ni bemalol 12-iyun holatiga ko'ra 12-iyundan toki 15-iyungacha 15400 12-iyun va 13600 rublga xarid qilsangiz bo'ladi. Va standartni 16-iyundan 18-iyungacha 17-iyungacha 11600 rubl va 19-iyundan 27-iyungacha 9600 rubldan 5 bagaj 5 kilogram ruchka bilan 22-25 ta tushadigan reyslarni Bunuk aeroportdan UTR aviakompaniyasiga Buxoroga bemalol xarid qo'ysangiz bo'ladi. Albatta, bu narxlarimizga o'zingiz e'tibor berib qo'ysangiz va bagajli tarifni so'raganlar uchun ekranlarda narxlar turibdi. Va videoni albatta oxirigacha ko'rsanglarni so'rab qo'ygan bo'lardim. Sababi hozirgi narxlarimiz sizlarga albatta Telegram kanalimiz orqali berib borilyapti. Sababi bunaqangi arzon narxlar qayerda topamiz deb yo'qsa, pastda ssilka bor. Mana bu chiqqan Telegram kanalimiz. Shundagina Telegram poyskiga aviakasi Vodik Motor yozish orqali bizni Telegram kanalimizga obuna qo'ysangiz bo'ladi. Yoki pastda kommentariyada ssilka orqali bemalol bizni Telegram kanalimizga obuna qilib qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p, sizlarni vaqtlayn olmasdan Bunuk va Samarqandga narxlarni o'qib berishni boshladim. Samarqandga keladigan bo'lsak, bemalol 16-iyundan toki 24-iyungacha 13300 va 11800 rubldan chiqyapti va 30-iyungacha 10600 rubldan hozirda iyun oyi uchun faqatgina ertalab 9:40 uchadigan o'sha vaqtdagi biletlarimiz sotuvda mavjud. Bu ham albatta bez bagaj tariflarimiz, bagajli tariflarimizga 3600 rubldan ustiga summa qo'shiladi. O'shani ham hisobga olib qo'yishlarini so'rab qo'ygan bular. Va oxirgi reysimiz Bunuk va Toshkent. Bugunga qisqaroq, londaroq, albatta mana shu juda ham qulayroq bo'ladi degan shu niyat bilan sizlarga shu videoni qildim. Albatta, Bunuk va Toshkentdan reyslarni o'qib berishni boshladim. 13-iyun 14-iyun 17.5 rubl. Narx ekranlaringizda ko'rsatib qo'yasizlar va
16 iyun 14100, 17 iyun 13800 va 19 iyundan 23 iyungacha 10900 va 28 iyungacha 9600 rubldan 11:10 degan reyslarimizni biz bagaj tariflarida bemalol xarid qilib qo'ysanglar bo'ladi. Albatta bu biletlarni xarid qilish uchun WhatsApp nomerlaridan aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Aynan Moskvada istiqomat qilish shart emas, avi biletlarni sotib olish uchun. Xo'p, yana bitta sizlarga zo'r ma'lumot. Videoni albatta oxirigacha ko'rganlar uchun har doimgidek videomizni oxirida skip qilib o'tamiz. Aviakassa Vodigmotor promokodini aytish orqali bemalol har bitta etilgan biletlardan 100 rubldan yana skidkaga ega bo'lishingiz mumkin. O'shani ham hisobga olib qo'yasiz. Bilet olib turganda bu sizga albatta foydasiga ishlashi mumkin. Yoki Telegramda ko'rgan narxingizni albatta 200 rubldan arzonroq olmoqchi bo'lsangiz, albatta Aviakassa Vodigmotor so'zini aytish orqali bemalol 200 rubldan skidka qilib olsangiz bo'ladi. Xohlasa bugunga shulardan ko'p singillarim. Albatta videomiz qadrlangan holatda videoga bitta like bosib testdan chiqarmaysiz va kommentariyada albatta videoni oxirigacha ko'rdim deb yozib qo'yishni so'rab qo'ygan bo'lardim. Keyingi videolarda qayerlarga aviabiletlarni chiqaraylik, o'shalarni ham yozib qo'yishni so'rab qo'ygan bo'lardim. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Aviakassa Vodigmotor sizlar bilan bo'ldi. Metro Kuzminki 4-chi bekatga bemalol kelsalar bo'ladi yoki metro Dubrovka, metro Valigradsk prospektida aviakassalarimiz mavjud. Bemalol shu narxlarda xarid qilsalar bo'ladi. Salomat bo'ling.